qo'shni kelishibdi. Bu qayerdan ekan bildingizmi? Yo'q, hujjatini so'ramadim. Kassada pul bormi? Bor, bor. Olib keling hammasini. Hozir. Boshi yetmay turdi. Hozir tanishlarga telefon qiling. Alo, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Soligiz yaxshimi? Tekshiruvchilar kelibdi-da yana. Qayerdan deysizmi? Yo, bilmayman, bilmayman hali. Xo'p, bilib aytib boraman. Bu safar ham o'zingiz qo'llab yuborarsiz-a? Xo'p, xo'p bo'ladi. Xizmatingizdamiz-a? Xo'p bo'ladi. Birimni ikki qilaman deya tavakkalishdan qo'rqmay, oramizda tadbirkorlik bilan shug'ullanuvchilar ko'pchilikni tashkil etadi. Lekin nimagadir tekshiruvchilar kelganida esa oyog'i kuygan tovuqdek tipirchilab qolishadi. Xo'sh, aslida tadbirkorlarimiz tekshiruvchilar kelishganida o'zlarining qonuniy haq-huquqlarini talab qilishni qanchalik darajada bilishadi? Biz bugun mana shunga aniqlik kiritamiz va tadbirkorlar o'rtasida kichkinagina so'rovnoma o'tkazamiz. Qayerdan keldingiz deymiz, o'zligini, hujjatligini ko'rsatishadi. Kim bo'lib ishlaysiz, qayerdan kelyapsiz degan masala so'raladi menimcha. Guvohnomasi birinchi, nima maqsadda tekshirishayotgan to'g'risida qaror. Udasvariyani so'raymiz. Guvohnoma so'raymiz. Ikkiga nima sababdan kelganini so'raymiz. Nima so'rashi yo'q, bilmayman nima so'rashi. Kelsa birinchi menimcha hujjat tanishtirishadi o'zligini. Keyin yana nima maqsad? Bo'ldi menimcha. Yana elektron raqamli imzoyingizni yozib kirsangiz, sizni faoliyatingizda oldin agar tekshiruv bo'lgan bo'lsa, hammasi informatsiya chiqib keladi. Yana bitta tadbirkor o'z haq-huquqlarini himoya qilishni o'rganib oldi. Qaysi tashkilotdan kelishgan, nima maqsadda kelishgan, o'shani so'raymiz. Hali-hol so'ragandek holatda bu. Udasvariyani bor. Shaxs tasdiqlovchi hujjat, o'sha nalogiydan, boshqa organdan bo'lsa, o'sha qaysi organdanligi yoki hujjatlarini so'raymiz. Boshqa endi nimani tekshirishimiz bo'ldi? Qaysi holatlarda siz tekshiruvchilarni hududingizga qo'ymasligingiz mumkin? Buni bilasizmi? Yo'q, uni bilmayman lekin. Endi unaqa narsa bizda kuzatilmaydi. Qo'ldagi hujjat haqiqiy ekanligini qanaqa qilib bilasiz? Endi uni bila olmasam kerak mana. Ijtimoiy so'rovnoma o'tkazish vaqtida undan ortiq tadbirkorlarga xuddi mana shu saytdan ro'yxatdan qay tartibda o'tishlarini va tekshiruvchi kelganda qanday harakatlanish kerakligini tushuntirib o'tdik. Birinchi o'rinda bu agar belgilangan tartibda ularni qo'lida buyruq bo'lmasa tekshiruv o'tkazish uchun. Tekshiruv o'tkazish uchun maxsus guvohnomasi bo'ladi. Har bitta tekshiruv yagona davlat nazorati axborot tizimida ro'yxatdan o'tkazilishi kerak. Ro'yxatdan o'tgandan keyin unga unikal kod beriladi va shu kod odatda buyruqda ham rasmiylashtirib ko'rsatiladi. Va eng muhimi, tekshiruvchi kelgandan keyin u tekshiruv o'tkazishni boshlaganligi to'g'risida tekshiruvlarni elektron ro'yxatga olish kitobiga ma'lumot kiritish kerak. Bilsangiz, ilgari katta ko'k kitob bo'lardi, qalin. Hozir shu kitob elektron formatda govkontrol.uz veb-saytiga joylashtirilgan. Tekshiruvchi keldimi, siz undan talab qilishingiz kerak. Ya'ni tadbirkor marhamat qilib kitobga ma'lumot kiriting deb. Bu nima beradi unga? Bu uni himoya qilib beradi. U kitobga ma'lumot kiritilgandan keyin avtomatik ravishda tekshiruv biznes ombudsmanning nazoratiga tushadi, monitoring jarayoniga tushadi. Har qanday qonuniy faoliyat olib borayotgan tadbirkor o'zini huquqlaridan himoya qilib foydalanishi mumkin. O'tgan yil o'zida aniqlangan qonun buzilishlar holati bo'yicha 1303 nafar mansabdor shaxs ma'muriy jarimaga tortilgan. Tekshirishga qaysi organlarning vakolati bor? Hozirgi kunda 30 dan ortiq nazorat qiluvchi organlar bor va hammasi o'zini sohasi yo'nalishidan kelib chiqib, tadbirkorlarda o'sha nazorat funksiyalari olib boradi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchamayapsizlarmi? Rahmat. Nigor Rajab xususiy tadbirkor bo'lasizmi? Xuddi shunday. Sizni tekshirgani keldik. Kechirasiz, guvohnomangiz bormi? O'zingiz tanishtiring. Albatta bor. Marhamat. Tekshirishga buyrug'ingiz bormi? Mana buyruq, marhamat. Bu asosli tekshiruvmi? Ya'ni GoControl o'zidan ro'yxatdan o'tkazilganmi? So'raganingiz uchun rahmat. Albatta o'tkazilgan. Kelishdan oldin o'tkazib kelganmiz. Unda marhamat qilib, mana bu kompyuterga elektron ma'lumotlaringizni kiritsangiz. Xo'p bo'ladi. Ana endi tekshirishingiz mumkin. Hurmatli tadbirkorlar, siz savdo sohasida nafaqat pulni pulga urib mo'may daromad olishni, balki bu borada sizga yaratilgan imkoniyatlardan unumli foydalanib, o'z haq-huquqlaringizni yaxshi bilsangizgina ko'proq foyda olib, yanada rivojlanishga erishishingiz mumkin.